Nima deysiz aka? Ko'ylagim yoqasin-chi. Tekis qilib dazmol qilgan, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi. Yurib ko'zganimda dedim. O'g'lim. Ha, oyi. Zeboxon bu yil o'qishni tamomlar ekan. Tunov kuni Ra'no xolang kelib, shuni aytish bilan to'yga tayyormisizlar degandek qildilar. Endi qaysarlik qilma bolam. Avval kelinimni tushirib olay. Keyin bir iloj qilib seningni ham o'qishga joylashib o'ylarmiz. Oyi. Aytdim-ku. Oldin seni o'qishini hal qilib olaylik. Undan keyin to'y ham bo'laveradi. Bolam. To'yni kechiktirsak, qudalarimiz ranjib, tag'in og'zimizdagi oshni oldirib o'tirmaylik deyman-da. Voy voy, qayoqqa ham borardi? Qulog'ini tishlab qo'yganman-ku. Ha, onam, ha, onam. Dadajon. Ha. Landovr kuyovingizni qachon odam qilasiz? Qizim, ering yosh bo'lishiga qaramay shahar shifoxonasini bosh vrachini o'rinbosari qilib qo'ygan bo'lsam, yana nima qildingsan? O'rinbosar qilib qo'ygan odam nima? Bosh vrach qila olmaysizmi? Ha, qizim. Umuman gapingda jon bor. Menga qara qizim. Ha, menga qara. Eringa aytib qo'y. O'zi ham sal epchiroq, chaqqaroq bo'lsin. Og'zidagi oshini oldirib yurmasin. Eshi kuyovingizdan hech ham ko'nglim to'lmadi, to'lmadi-da. Bilasizmi, kimlar men bilan quda bo'lishni orzu qilar edi, siz bilsangiz. U paytda qudami, boy va davlat bo'lmasa ham, ancha muncha joyga gap o'tardi. Ha, men kelajakni o'ylab chiqganman. Keyin o'ylab qarasam, o'zi umuman menga hech kimni keragi yo'q ekan. Bo'pti. Ketdik. Bo'pti. Yaxshi boring. Ay, baribir niyatingga yetding, tulki. Zeba. Esingdami? Nima? Qulog'ingni tishlagan. Qayerdan eslayman? Bir yosh edim-ku. Men eslayman. 5 yosh edim. Siz qariganingizni bilasizmi, kim bo'lasiz? Kim? Ertak chol bo'lasiz. Kim? Ertak chol. Senga ertaklar aytib berarkanman. Ha? Bu deyman esirgan bo'lsin. Menga qaralaring. Ana bu qiz kim? Qo'shni mahalladan. Ismi Zebo. Zo'r narsa-yu, qirapashchasi bor-da. Yonidagimi? Ha, o'sha, ismi Sanjar. Ular o'zlaricha Tohir Zuhro. Bir-birini sevisharmish. Shunaqami? Shu ham sevgimi? Bugundan boshlab. Mana shularni sevgisiga nuqta qo'yiladi. Tushunarlimi? Dunyoning ishlari shu ekanda. Assalomu alaykum, dadajon, oyijon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi keldingmi, qizim? Ha, rahmat. Bu Anzira to'y haqida biror nima deyaptimi?
Rostini aytsam, men ham o'zini juda ko'p o'ylayapman. Lekin hech gap chiqmayapti. Nazarimda moddiy ahvollari yaxshi emasga o'xshaydi. Agar birodarimiz Qodirjon yosh ketmagan deydi. Bu oilaning hayoti boshqacharoq bo'larmidi? Allohning irodasi shu ekanda. Ha, nima ham derdik? Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Xayriyatki, yigit xuddi otasining o'zi bo'ldi. Zimdan kuzatib yuraman. Esli, xushli, odobli yigit. Xudo xolisi kam bo'lmaydi. Qizimizni uzatganimizdan keyin o'zimiz ham baholi qudrat qarashib turamiz donasi. Ha, albatta. Ilohim baxtli bo'lsin. Ilohim. Ish bitgandan keyin boramizda. Bo'pti, kelishding. Ha, bo'pti. Mayli. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Keling o'g'il. Yaxshi o'tiribsizmi dada? Qalaysiz? Xo'sh ota o'g'il, ishlar qalay? Yomon emas. O'zingizlaringiz yaxshimi? Tuzimisiz? Xo'sh, siz bilan bir jiddiyroq masala haqida gaplashmoqchi edim. Qanaqa masala ekan? Shu ana u kuni oyim aytgan masalada, kelin to'g'risida. Rostami? Rostida. Xo'sh, o'zi yosh qiz. Shu qizga qattiq bog'lanib qoldimmi deyman, undan keyin o'rtoqlarimga ham sal kattaroq gapirib qo'ygandim. Shunga bir amallab o'sha qizni olib berasiz endi. Ey, nima, meni qudratimga shubhalanyapsanmi? Ha? Ey, kimni qizi ekan? Haligi Rashid mulla deganni qizi ekan. Rashid mulla. Otam rahmatli o'sha avloddan uylanishimni juda istardilar. Chunki ularni toza avlodirdilar. Men esa otam rayiga qarshi borganman. U mulla bugungi kunda meni tengim emas. Lekin seni aytganingni qilsam, otamni ruhini shod qilgan bo'lardi. Lekin bitta chato tarafi bor ekan dedi dada. Nima ekan o'sha chato tarafi? Qizi yigiti bor ekan deyishyapti. Oo, sen meni o'g'limsan, Anvar. Bunday mayda chuda gaplarni yig'ishtir. Kim ekan o'sha yigit? Yo nima? Qo'rqayapsanmi? Dada, nega qo'rqaman endi? Aytib qo'ya dedim-da. Maqsading yo'lida. Azroildan ham qo'rqma. Har qanday to'siqni yulib sindirib tashla. Tushundingmi, bola? Shundoq bo'lsa. Oyim uydami? Ha, uyda. Men yo'llarga kirib chiqay. Bor. Sotak. Xo'sh. Bosh vrach lavozimi haqida o'ylab ko'rdingizmi? Qo'ysang shu gaplarni, Saida. Ahror Avazovich tajribali shifokor bo'lsa, men u kishini hurmat qilaman. Demak, u dadamdan ham hurmatliroq ekanda? Men unda deyotganim yo'q-ku. Debam, ko'ring-chi. Hey, qanaqa odamsiz o'zi? Bu yurishda biringiz ikki bo'lmaydi. Chizgan suratlaringiz hech kimga keragi yo'q, janob Picasso. Shu turishda kimdan kammiz? Yo, ha bu hayot kim hisobidan axir? Ha men siz nima ham qila olardingiz? Hech nima. Menga qolsa, siz ham quruq obro' emas, davlat orttiring deyman. Halol yo'l bilan ham pul topsa bo'ladi-ku, Saida. Bas qiling cho'pchagingizni. Axir Ahror Avazovich ustozim bo'lsa, qanday qilib u kishining yuziga men oyoq qo'yaman? Saida, o'ylab ko'rgin o'zing. Qanaqa erkaksiz o'zi?
Boringe. Assalomu alaykum. He, keling, keling. Va alaykum assalom. Keling, keling. Qani ichkariga marhamat. Rahmat. Sizni olim vali uchrayaptilar. Men bilan birga borar ekansiz. Tinchlikmi? Bu olim bo'y akamizni bizda nima yumushlar bor ekan? Bilmadim. Mayli. Hozir. Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tepeye çıkın. Rahmet. Menga qarang qora. Otalarimiz ham do'st bo'lishgan. Shunday. Agar biz xuda bo'lsak, ularning ruhlari ham shod bo'ladi, to'g'rimi? Olimjon aka, bu sizdek badavlat, bog'ri odamlar bilan xish aqrabo bo'lish biz faqirlar uchun katta faxr. Lekin rahmatli Qodirjonning o'g'liga qizimizni Bishkek qilib qo'ygan edik. Va'da qarz degan gap. Menga qarang qora. Bu mayda chuda gaplarni qo'ying. Xo'pmi? Haq qizingizni bersangiz, bizdek oilaga berasiz-da. Undan keyin siz otangiz bizni padar buzruqorimiz bilan ko'p oldi berdi qilgan. Alloh rahmat qilsin. Padar buzruqoringiz ko'p sahovat pesha odam edilar. Joylar jannatda bo'lsin. Lekin olimjon aka, o'zingiz bilasiz, bizning qizimiz hali turmushga chiqmagan. Sizning o'g'lingiz ilgari. Biz yosh bola emasmiz, qori. Bunaqangi gaplaringizni qo'ying. Qolaversa, biz nobob oilaga quda bo'lgan ekanmiz. Shunday, shunday. To'g'ri-ku-ya, lekin to'g'ri deganingiz to'g'ri. Lekin deganingiz bo'lmag'ur gap. Nega deganda meni gapim hech qachon ikki bo'lmagan. Keyin qizingizni kelajakdagi taqdirini ham o'ylab qo'ysangiz bo'lardi. Endi olimjon aka, biz qarindosh bo'lsak sizdek insonlar bilan qarindosh bo'pmiz-da, olimjon aka. Mana u boshqa gap. Salom, Zeboxon. Salom. O'tiring, olib qo'yaman. Rahmat, o'zing ketaveraman. Siz meni taniysizmi? Sizni bu shaharda tanimaydigan odamimiz yo'q shekilli. Zebo, shoshmang. Siz bilan bir jiddiy masala haqida gaplashib olmoqchiman. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Men senga uylanmoqchiman. Nima? Eshitganing? Bekor aytibsiz. Men hech qachon bekor aytmaganman. E'tiboringiz unashtirilganmi? Tushundingizmi? Nima qildi? Fotihani buzishim mumkin. Iltimos, meni tinch qo'ying, xo'p?
Fakat menge teksen keyin tinç koyaman seni. Çündi mi? Daim men aytkanım bop kegen. Bundan kiyinem şunda bop koladı. Duy döçleş günçe. Üzür Zebo. İşlerin kokoyu dersen çıkışın yiyeti bora mı kaldın? Ne oldu öyle? Ana bu. Oğlum Aliyeviç'in oğlu yolumu tosup. Kayadigi bu megen geplerini aytti. Ne mi dedi? Foydası yok uyuyin. Ne mi dedi? Seni sevmem. Senge uylamak çıman dedi. İflas. Bekar aytıp de. Men o'zim gaplashib qo'yaman u bilan. Jiyan, ular bilan hazillashib bo'lmaydi. O'ylab ish qilish kerak. Nima endi o'ylab Zebodan ayrilishim kerakmi? Qizishma. Men Saidaga ukaning insofga chaqir deb aytaman. Lekin u maraz, insofni bilmaydigan bola. Agar niyatdan qaytmasa o'ldiraman. Tavba de. Tavba de, nima deyapsan? O'ylab gapirgin. Men ularni juda yaxshi bilaman. Kimmi ularni qo'lidan hamma ish keladi. Bu ishni og'irlik bilan, bosimlik bilan hal qilish kerak. Tushundingmi? Axir nimalar deyapsiz, dadasi? Anvar xudo bezor ekanligini butun shahar biladi-ku. Guldek kızımızını kandek kılıp hatun koygen gibi biramız. Cennet honunu kılmışlar ki ilan post taşlaydı. Zebo o hanıdan geçişse şuru kuruydu ahir şunu bilesiz mi? Bilemem, bilemem hatun, bilemem. Uzumda hem başım katıp kaldı. Alın boyga yok desek o bizni boshimizga nima kullar solishi mumkinligini bilasanmi, xotin? Dadasi, bir ilojini qiling. Qizimizni o'tga tashlamaylik. U bechora o'zini o'zi yeb qo'yapti. Zamona zo'rniki, tomosha ko'rniki degani bor gap ekan, onasi. Saida? Ha? Zebo'ni Sanjarga go'dakligida yo'q unashib qo'yilganini bilasanmi? Nima edi? Yo'q, bilasanmi? Ha, buni hammamiz bilamiz. Ha, bilsalaring. Bu nima degan gap? Sizdan biroq maslahat so'rayaptimi? Axir Zebo bilan Sanjar bir-birlarini sevishadi-ku. Qilayotgan ishlaring insofdan emas. Nuqul insof, insof deysiz. O'zingiz insoflimisiz? Siz qo'rqoqsiz. Tayyor lavozimdan bosh tortdingiz. Bizni sharmanda qildingiz. Qayoqdan ham sizga tekkan ekanman. Keyin anavi chelaydagini ichib yuboribdimi? Bir qultim ham qoldirmadi. Mehmon keldi. Ya. Keling, mehmon. Xush kelibsiz. Gaplashib olsak bo'ladimi? Qo'rqmaysanmi? Sizni yaxshi bilaman. Qo'lingiz hamma joyga yetadi. Lekin Zebon tinch qo'ying. Biz bir-birimizni sevamiz. Men ham uni yaxshi ko'raman. Xo'sh. Nima qilib tushunga? Zebo meni bo'lajak qallig'im. Bo'lajak. To'g'rimi? Bo'lmagan. Ot kimniki? Minganniki deyishadi, ukam. Ey, vijdoningiz bormi? Vijdon? Sotiladigan narsami vijdon? Mana meni vijdonim. Agar xohlasam, Zeboyinga qo'shib, seni ham sotib olaman. Sotib ola olmaysan.
Menam bunga qarab turmayman. Olib chiqdashalaring. O'ke. Mana. Ayvor. Ayvor deb bunda. Shtortdan ko'chaga chiqa olmaydigan qilib qo'ylaring buni. Qani, Quda xola, iloha amin. Ikki yosh baxtli bo'lishsin. Uvali, juvali bo'lishsin. Alloh akbar. Alloh akbar. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling, xush vaqt bo'ling. Ana endi qudachiligimiz ham rost bo'lganga o'xshaydi. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin o'rgiling. Rahmat. İlahiyem yem yetsin bu kasabatlarını. Bola giren mürgen kolları sınsın ha. Huda ya huda vanda bola sizden tapsın. Bola canım. Mürgüsün bola. Oye. Ne madisa? Bu adalet tamaz oye. Ola versin men. Otamın arzularını amalga oşarış için kuraşım gerek oye. Sancar. Bola. Bir gepni şüphe et geçe. Senden yaşarıp gelerdim. Yine de etmesem bu mıydı? Ha. Ha. Ne demek yap o ya? Bola. Otayını kamalı şige. Oşu tamallarda nabut bup git şige. Aslı da bana şular sebepçi. Aha. O'zini bos tinchlan bolam. Mana zamon bir aylanib. Yana shular yo'limizga to'g'anoq bo'lmoqchi. O'ldiraman. Tinchlan bolam. Tinchlan. Biz ularga bas kela olmaymiz bolam. O'zini bos. Ha, bo'pti o'rtoq, bo'pti, bo'pti, kutamiz bo'lmasa. Demak, to'y kuni kelasan, ha? Yaxshi, yaxshi. Rahmat o'rtoq. Bo'pti, xo'p, kutaman. Xo'p. Dubaydan telefon qilyapti. Surpriz bilan kelarmish. Qanaqa surpriz? Bilmadim, biror narsa olib kelsa kerak-da. To'y kuni bilamiz. Endi tikonlimi? Bu erka yo'llar. Yo, yo'l tugadimi? Endi qaytishmi? Gullagan sevgidan qoldimi cho'llar? Endi begonaday. Xayr aytishmi? Xush qol yorim, taqdir seni menga yurma derava. Yarım takdir seni menge görmedi reva. Bu dünyanın ismi gülmez. Kul dünyadır bu dünya. Bu dünyanın thank you.
köçengden yığlap buddum. Küyləb kirdim divana. Min köçengden yığlap buddum. Küyləb kirdim divana. Şimdən öldürey Öz gələr gəyə yar bugüncə Din ağində öldürey Bıra olər gəyə yar bugüncə Din ağində Hal yarım takdir seni Menge kürme diyer ama Hoş kal yarım takdir seni Menge kürme diyer ama Hayır yarım Sizni qonuniy nikoh bilan tabriklaymiz. Bu taraftagilar choy Thank you.
Kusa kadar olacağım. Rahmet. Takdirga tan ber. Ko'p yig'layverma. Meni yolg'iz qoldirmang, iltimos. Qo'shganing bilan qo'sha qara. Zeboxon. Men senga hech qachon bekor gap aytmaganman, demaganmadim. Menga yaqinlashmang. Qo'rqma. Biz endi er-xotinmiz. Anvar aka. Boya bog'izdagi gullarga ko'zim tushgandi. İltimos, menga shulardan bir dast olib kelib bering. Shu xolosmi? Ha, shu. Men gullarni juda ham yaxshi ko'raman. Hozir olib kelaman. Hozir. Xo'p. Thank you.
Vay şorum, vay şorki ne yapırsın? Vay gelinimiz kaçıp getirdi. Vay şarmanda buldum. Şarmanda buldum. Kim var? Şarmanda buldum. Men sizge aittim. Kulak somadiz. Koyun şu zatı paslarını dedim. Senge hizmet kıladı çoruyu buladı dediz. Çorum emez. Şorum buldu bu yerit gör. Şarmanda buldum. Şarmanda buldum. Şarmanda buldum. O sizi basın. Kızım şarmanda buldik. Şarmanda buldik. Bas gelin ben. Zeybo. Sen jereki koçup geldin. Koçup geldin? Koçtum. Ketemiz. Ketemiz. Ketemiz, hop mu? Yur. Yur oğlum, tezim, yur. Bekâ, bu kanakası. Nima qilib o'tiribsiz? Kelin qochib kelsangiz, sizni bo'lsa o'tirishingizni qarang. Qanaqa beg'am odamsiz a? Nima osmonga uchib ketdimi? Menimcha u Sanjar bilan qochib ketgan bo'lsa kerak. O bola, men senga necha marta aytganman? Yo'lingdagi to'sig'ini tak tugi bilan yulib tashla deb. Yatta. Alo. Boshlig'im bilan ular. Tezroq. Olim Aliyevichman. Bo'la qol. Alo. Menga qarang. Kelinimni o'g'irlab ketishdi. Eshityapsizmi? Ha, kelinimni deyapman. O'shani yer tagidan bo'lsa ham topinglar. Butun shaharni oyoqqa turg'izing. Yo'qol bu yerdan. Eshitaman. Oyi. Oyi. Voy o'lay. Zeboxon? Zeboxon? Bo'lmasa? Voy tushunding bola? Siz haligi, a? Oyi, o'zingiz bo'lsang. Zebo qochib keldi. Voy shurim. Endi bizni hech kim ayirolmaydi. Biz ketamiz oyi. Bizga fotiha bering. Voy! Nimalar deyapsan? Eseri yig'. Meni sharmanda qilma. Meni sharmanda qilma. Yo'q, ketdik. Qayoqqa ketyapsiz? To'xta bolam. Voy shurim. Yo'q. To'xta. Thank you.
haydi. İşte ben. Cüde yaşa. Benge karayın. İyi gitme o şehirde alıp kalayın. Kızı neyse uyge cönatayın. Rahmat. Rustam, bor tez. Mullani olib kel. Hop. Tohir Zuhralar, endi sizni bezovta qilishga to'g'ri keladi. Zuhraxon, siz biz bilan yurasiz. Tohirjon shu yerda qoladilar. Biz Tohirjonni sandiqqa solib, ortingizdan oqizib yuboramiz. Qalay bo'ladi? Yo'q. Ha? Qani yuring bu yoqqa. Qo'y boring. Zebo. Yuring dedim. Zebo. Yura qoling. Sanjar aka. Zebo, hammasi yaxshi bo'ladi. Sanjar aka. Sanjar aka. Qo'y bor. Zebo. Yo'q. Mendan xavotir olma. Yo'q. Qani yuring. Mendan xavotir olma. Sanjar aka. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring dedim. Yo'q. Qo'y boring. Sanjar aka. Sanjar aka. Bo'laqa. Qo'y boring dedim. Qo'y boring. Bo'ldi. Ichkari ekan. O'sha Sanjar degan mushqini qamoqda chiritaman. Qizingga ayt, arizasini yozsin. Bordi shartimga ko'nmasang. To'yni xarajatlarini to'lab qo'y. Tamam. Oramiz ochiq. Olimjon. Meni tortayotgan azoblarim yolg'iz Allohga ayon. Siz meni qiynamang. Bo'pti. Harakatingizni qiling. O'rgildim o'sha tos avlodingizdan. Oyijon, ko'p kuyinavermang, kasal bo'lib qolasiz. Ey xudoyim, ey. Bunchalar peshanam sho'r bo'lmasa ekan. Bolagina ham boshiga otasini qismati tushib o'tirsa-ya. Assalomu alaykum dadasi. Keling. Qizing chaqir. Zebo, dadang keldilar qizim, chiq. Zebo, Zebo. Assalomu alaykum. Gap bunday. Militsiyaga ariza yozasan. Qanaqa ariza dedi? Sanjar seni majburlab olib qochib ketgani haqida. Yo'q, yo'q. Men unday qila olmayman. Axir Sanjar ekanda ayib yo'q. Bas! Meni el yurt oldida sharmanda qilding. Hammasiga o'sha betavfiq Sanjar aybdor. Meni bunga majbur qilmang dadajon. Menga qara qizim. Menga qara. Agar aytganimni qilmasang, yolg'iz qizim deb qarab o'tirmayman. Oq qilaman, oq. ما
O'rtoq tergovchi. Buni Zebo yozmagan. U bunday qilmaydi. Yaxshi. Ertaga Zebo jabrlanuvchi sifatida sudda qatnashadi. O'z ko'zingiz bilan ko'rib, quloqingiz bilan eshitib olasiz. Olib chiqing. Turing o'rningizdan. Hay yangajon, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qani qo'lingizni bering-chi. Ertaga sud bo'larmish. Ruxshona, suv olib kelgin. Xo'p. Bo'la qol. Yangajon, qon bosimingiz ozgina ko'tarilganga o'xshaydi. Sanjarda ayb yo'q. Sud uni oqlaydi. Sabr qilish kerak. Yomonni umri qisqa bo'ladi. Oling yangajon, suvdan iching. Loyim aytgan ish kesin. Jabrlanuvchi Zebo Aliyeva, arizada ko'rsatilganidek, haqiqatan ham Sanjar To'rayev sizni zo'rlik bilan olib qochib ketganini tasdiqlaysizmi? Zebo Aliyeva, men sizdan so'rayapman. Tuhmat bu. Tinchlaning. Zebo. Sud hay'ati jabrlanuvchi Zebo Rashidovna Aliyevaning arizasini o'rganib chiqib, shuningdek ushbu jinoiy ishga aloqador bo'lgan barcha hujjatlar bilan tanishib chiqqach, sudlanuvchi Sanjar To'rayev jabrlanuvchi Zebo Aliyevani majburan olib qochib ketganiga amin bo'ldi. Yuqorida aytilganlardan kelib chiqqan holda sud Sanjar Qodirovich To'rayev aybdor deb topdi. Ko'chada bosh ko'tarolmay qoldik-ku. Bunchayam peshinam shur bo'lmasa. O'lgim kelyapti, oyijon. Qo'y, bunaqa sovuq gaplarni gapirma. Sizlarni ham qiynab qo'ydim. Ke. Qalaysan? O'ynaysanmi? Yo, hozir ko'ngliga hech narsa sig'mayapti. O'ynayvering. Bo'ldi-da. Ha, deb o'ylayurasanmi? Qo'lga tushdi. Qamaldi. Buni o'ylayotganim yo. Men hozir Zebodan qanday qilib o'ch olishni o'ylayapman, xolos. Hey. Sen Zebodan qanday o'ch olish tashvishini qilma. Zo'r bo'ladi. Ishimiz barordan kelish uchun. Bilaman, undan o'ch olish yo'li bitta. O'zim ham hozir faqat shuni o'ylab turibman. Namuncha xayol surmasa bu. Sekin yaqinlashib borchi.
Ana, kele yaptı. Kanı oyunca. Yapayınca. Ağzını çıkarma. Yordam verin, kim bu? Yür. Yordam verin. Haydi. Tohta, tohta, tohta sen ki? Volga! Johnson'dan duygan mısın? Ana Volga'nın ortadan haydi, tez ol! Kızı kıynap koymalarıyım da ağam! Haydi! Yürü haydi! Bopte, bopte! Yarama! Yarama! Kırçılama ayıpça! Yeni kütüphane. Bana yana uçuraşıp durulmaz. Oyun kız. İflas. Anvar. Kuşkepsiz, potça. Uyuyu bar kızına. Niye seni bunçelik pas kaçtıp oynama gelirdim? Kralların ortadan. Halloslar yürgünce keserler izle de valesez. Bu miydi mi potça? Anvar seni de valeş gerek. Hey! Bana sen gel! Olmaz! Dur peki! Dur peki! Yok! Ne bakıl yapsan lan! Oldu! Tohta, tohta diyorum. Yardım verin. Bu siz o ki zor peki. Tal peki. Ha, Seyda. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Xavotir olmang. Dadam hamma vrachlarni oyoqqa turg'izdilar. Xudo xolasa, ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling xola. Tolibjon olim, tusuvmisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yanga. Voy Tolibjon ey. Bu qanday ko'rgulik ekan, ha? Qanday iloha omin. İlahim tezroq tuzalib keting. Tuzumusuz. Qalay, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha, ancha yaxshiman. Mendan xavotirlanmang. Nimaga xavotir olmas ekanman? Axir siz bizga begir emassiz-ku. Biz ham sizga ancha tashvish bo'ldik-da. Qo'ysangiz-chi. Unday demang, yanga. Tashvishingizga arzimaymiz biz. İlahim tezroq tuzalib keting. Onam bilan singlim yolg'iz qolishgan. Bundan tashqari ular haqida avvalroq o'ylash kerak edi. Hech qisi yo'q, qadrsiz qilaverma. Erting ni ham nista bo'lar, chiqib ketasan, uka. Ha, ish qilib o'sha kunlarga yetaylikda. Tolpaka. Zebo. Assalomu alaykum. Qalay? Yaxshimisiz? Tolbaka. Sizga rahmat. Meni kechiring, xo'p? Unday demang. Hammasiga. Hammasiga men aybdorman. Zebo. Zebo. Xalaqit bermadimmi? Xo'sh. Jon kirib qopti-de.
Mahkum Umarov. Men. Mahkum Saliyev. Men. Mahkum Ashurov. Men. Mahkum Turayev. Men. Sizler O'zbekiston Respublikasining amnistiya to'g'risidagi farmoniga asosan ozod etildingiz. Barchangizni tabriklayman. Voy. Voy dadasi. Dadasi. Voy mangina o'lay. Ha, nima gap? Dadasi. Shurimiz qurib qoldi. Shurimiz qurib qoldi. Nima gap? Tinchlikmi? Qizingiz yo'q. Vohmaqma. Qo'ni qo'shnilarga chiqqandir, yaxshilab qara. Voy, hamma yoqni qaradim. Qo'ni qo'shnilarnikini ham qaradim, dadasi. Telefon qilmagan joyim qolmadi, hech qayerda yo'q. Sharmanda bo'ldik. Qizingiz o'zi 2-3 kundan buyon g'alati gaplarni gapirib yurgandi, dadasi. Bas. Ovozingni o'chir. Shovqin ko'tarma. Hech kim eshitmasin. Salomat bo'l. Xayr. Turayev. Tabriklayman. Rahmat. Omon bo'l. Uka, kechirasiz, qancha o'tirdingiz o'zi? Aka, so'ramang, u yer bir kuni ham ancha. Ha, hayotda kim xato qilmaydi deysiz, uka? Gaplaringiz to'g'ri-ku. Lekin eng yomoni tuhmat balosi ekan. Nima bola jondan to'yganmi? Bo'la qoling. Tezroq hayding. Aç. Tozar. Zebo. Zebo. Nasıl ekan mı? Hadi götürdük. Maşını alıp varırız. Zeba. Hazır. Rastım aka. Zeba. Rastım aka. Rastım aka. Voy. Voy şurum. Bolam. Kızımga nima bo'ldi? Xola, xola! Xola, Sanjarga keldilar. Ha? Akam?
Hiç deme. Ne ma? Ahru halı oturuş gerek edik o. Yaramaz. Sence reke? Ben sizge turmuşge çıkalmayım. Bu ne mi diyeni Zeybo? Sizge umumam nasip olmaz mı? Bilemem. Siz yakşı, sevgige sadık adamsız. Yine siz sizge tuhmat kılıp kamalı sizge sebepçi buldu. Zeybo. Seni mecbur kılışkenini yakşı bilemem. Seni ayıbin yok. İşte azabı daha doğbul yapma. Sancereke sizge münasip olmaz mı? Kanması yakşı buladı. Barçası ortada kaldı. Bizge azab bergeller oz cezasını oladı. Endi bizni hiç kim acırat olmaydı. Hiç kim düşün değil mi? Yakşı buladı. Menge şan. Hop mu? Gettik. Mana Saidov, sog'ayib ketdingiz. Sizga endi javob. Rahmat sizga. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Sog' bo'ling. Bundan keyin mototsikl minmay, xo'pmi? Xo'p. Obo shovozi. Bu yaxshiligingizni unutmayman. Bo'p, sog' bo'ling. Iya, Sanjar. Assalomu alaykum. Bugun uyga o'tmoqchi bo'lib turgandim o'zim. Rahmat. Omon bo'lasiz. Qara o'tir. Ilohim. Amin. Tinchlik xotirjam bo'lsin. Obo seni. Hayot shunaqa ekanda, qara ya. Taqdir peshonamizga nima yozilganini oldindan bilish qiyin ekan. Ha. Balki shuning uchun ham yashash qiziqdir. Qo'y shu gaplarni. Kel o'zingdan gapir. Tinchmisan? Rahmat. To'ydan gapir, to'ydan. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Qulluq. Kelasi haftaga mo'ljal qilib qo'ydik. Ko'rdingmi? Xudo xohlagan ekan, butun dunyo qarshi bo'lsa ham uni sendan tortib olish olmaydi. Tolib aka. Bizni deyapsiz ham ancha qiynaldi. Qo'ysanchi bu gapni, Sanjar. Ko'ryapsan, sog'ayib ketdim. Men endi seni to'yingda o'ynayman. O'rtani o'zim qizdiraman. Xudo xolasa. Sadaqa qil bacham, sadaqa qil, sadaqa raddi balo deydilar, kelgan baloga davo deydilar, sadaqa qil bacham. To'xta balam, bir foringni ochib qo'yay. Borishingni qil. Sen xotiningdan ajragansan. Nima deding? Sani to'ying buzilgan. Xotinim bilan ishing bo'lmasin, kelajagingni ochaman deding. Bay. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta nima gap? Mana sen eshitma, Xaymi. Boshingga qora kunlaring bor. Yaqinlaringdan birini qotili bo'lasan. Topgan gapinichi. Nima ekan deb o'ylabman. Darvozasi oldida bitta lo'li bu mag'ur gaplarni gapirib valdirab ketdi. Juda ko'p ichadigan bo'lib qolding, Anvar. Men uni unutolmayapman, opa. Qo'y senchi. Hadi bo'zingni siqavermagin. Senga tegaman deganlar son mingta. O'ldiraman uni. Bo'ldi. O'zingni bos. Opa. Kim hayotini buzib, o'zi baxtli bo'lmoqchi. Domlajon, shunday qilingki, taqdirlari qo'shilmasin. Iloji bormi? Ilojsiz narsaning o'zi bo'lmaydi, singlim.
Mülla ciringden köprağı berseniz, inşallah bulmaydıken derseni hem bulduramız. Unisidan xavotir olmang. Og'zingizga siqqanini so'rayvering. Ro'molchangiz bormi? Hozir. Mana shunaq. Mana bu. Imshoq tepa qabristonining tuprog'i. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu ne? Chimildiq ichiga soching, tushundingizmi? Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Buni yordam berishiga imoningiz komilmi? Ha. Rozi bo'ling. E. Rahmat. Shundoqmi? Alloh rozi bo'lsin. He. Ahmak. Kani gitle, aldık. Yenge iştah verin. İştah verin. Kana kıyış. Yakşırı gıcaydı. Şu şart mı hazır? O zaman o sancardan kandiyo çalışı bilmeyi turutman. Uldraman uyaramasına. Uldraman. Tinçlenin eke. Sancar eke. Ne mi? Uzumuzu bağlı otup geliyle. Uzumuzu bağlı? Hı. Kettik. Yor bo'lib qoldimi? Ha, menga bering. Rahmat. Tinchlikmi? Chimildiqqa isiriq solib chiqmoqchiman. Men bunday qila olmayman. Axir bu gunoh asim-ku. Kuning bitti Zebo. Vay! Nima baqilladi? Voy, kim bilsin? Voy, o'ta kam yorildi, nima o'zi? Voy! Voy! Qara, qaramaysizmi?
boshingga qora kunlaring bor, yaqinlaringdan birini qotilib olasan. Opa.